Po'lat Alamdor mashhur bo'lishi kerak, juda mashhur. Qashqirlar makonidagi hamma u haqida gapirishi lozim. Sen kimsan? Juda bilging kelyaptimi? Ismim Po'lat. Uning ismi nima edi? Po'lat. Kim u Po'lat? Kim? Men ham birinchi eshitishim. Oldilaridan Po'lat degan bir odam chiqdi. Po'lat. Po'lat degani mana shu. Kim u Po'lat? Kim bu Po'lat? Kimning tanishi? Nima ish qiladi? Nimaga ishonib bunday bemalol harakat qiladi? Chaqirni yonidagi odamni surishtir. Sen kimsan shart qo'yadigan? Maydonga chaqiradigan kim bo'psan o'zi? Beshinchisi qiziq odam. Kim? Po'lat chaqirildi do'stlar. O'sha Po'latni ko'rdim. Kelishgan yigit ekan. Po'lat kim o'zi? Bilmayman, sen bilasanmi? Kim aytibdi? Po'lat. Po'lat kim o'zi? Kim bular o'zi? Kim o'zi bu Po'lat Alamdar? Men Po'lat Alamdar kengash qoidalariga amal qilib, adolat va qardoshlik nomidan hukm qilishga qasamyod qilaman.